Assalomu alaykum akalar, hammalarga. Tinchmisizlar? Xo'p, mana keyingi akasimni olib kelib o'rnatdim. Bularimiz Akfa Zolotoy korishnovidan bo'lgan. Oynalari ham yo'qdi. Xo'p, bunimiz razmeriga keladigan bo'lsak, romimizning uzunligi 10,5 metr, romlarning bo'yi 1.80, eshigimizning bo'yi 2.90. 1.20 dan eni. Xo'p, oynagimiz bir qavat yo'qdi. Buni ustunlarini ham alkafon bilan komplekt qilib olib berdik, bir xilda qilib. Buning ichida podokomniklari ham bor, hozir ko'rsataman. Xo'p, bu romimizdan, verandamizdan tashqari bu yerda bitta rom, bitta eshigi bor. Romini ham podokomniklari bor. Xo'p, eshigimiz 90 ga 2.25, romimiz 1.60 ga 1.40 lik. Xo'p, bularimiz endi puliga keladigan bo'lsak, buni puli общий hamma summasi 19.500.000 so'mga olib kelib, hamma yo'q bilan o'rnatildi. Bir hafta 10 kun davomida tayyor bo'ldi. Endi tagiga hozir romdan keyin devor uradigan, devor urib, vitrina qilib, chiroyli qilib qo'ysa, bu rom yana ham ochiladi, xudo xolasa. Endi ichkarida podokomniklarni ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Xo'p, rom 2 ochagadan mana bittadan ko'z ochiladi. Xo'p, mana romimiz. Xo'p. Zapchastlari yaxshi. Xo'p, mana podokomnikimiz ham katta podokomnikdan. Ustunni o'zini ulamadida, butun podokomnik olib, ustunning orasini kesib, tekis qilib soldik. Buni hozir plyonkasini montajdan keyin chiqarib beradi. Buni yerga qiyti qilib kesgan sababi, mana chap qanot ochilganda bunga tepolmasligi uchun qiyti qilib kesib qo'ydik. Bu tomonda ham mana podokomnikimiz ham hozir bir qarashdan ham kattaroq. Gul qo'ysa ham nima qo'ysa qoladi. Buni ham o'shna qildik. Butun podokomnikni kesib turib soldik. Chiroyli chiqadi. Xo'p, mana yerdan bitta ochiladi. Mana ruchkasi turibdi. Inshaalloh, xudo xolasa zo'r chiqdi. Xo'p. Inshaalloh chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Endi buni oynalarni yo'qdi qilib, işte o'rniga misol oynagini oq qilib, mana bu ketgan bozlarni kamroq qilib, eshigini bitta solib qilsangiz, arzonroq tushadi. Yoki buni общий bir xil qilib oq qilib, prostoy qilib qilsangiz, yana ham arzon tushaveradi. Xudo xolasa razmerlarga qarab, tanlovga qarab hisob-kitob qilib beramiz inshaalloh. Yog'och, MDF, Akfa hammasi bor. Telefon nomerimiz 99 lik 607 6900 damiz. Xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaringlar. Ko'rayotganlar like bosib, obuna bo'lib qo'ysanglar, klipimiz ko'p, har xil yog'och, Akfa, MDF hammasidan tez-tez qo'yib turamiz. Obuna bo'lsanglar, yangiliklardan tez-tez xabardor bo'lib turasizlar. Balkim sizlarga yoqqani, sizlar xohlagan narsa chiqib qoladi buning ichidan inshaalloh. Obuna bo'lib qo'ysanglar, yangilikdan xabardor bo'lib turasizlar. Salomat bo'linglar.